Xo'sh, bu 5-videoda ham yana open case qilamiz. Hammaga salom, sizlar bilan yana o'sha Dezer. Jigarlar, bugungi videomizda yana open case qilamiz. Hozir balansimiz 414 balans. Xo'sh, qani unda open case'ni boshladik. Qani ketdik. Xo'sh, bizga nima tushadi? Ana bermadi bu 200 lik ber. Bu nechi? Bu 187 midi? Ha, o'sha. Buni strigi shunda nechi bo'lyapti? 190. Voy, strik. Bu strik beribdi. Qani ketdi. Nechi bu? 140, 43 ekan. Jigarlar, 100 100 yurib o'rganib qoldim. Jigarlar, YouTube kanalimizga obuna bo'lib, mana shu videoga like bosib, kanalimga bitta obunachani bosib qo'ysanglar, sizlardan man juda juda xursand bo'laman. И keyin man tezroq bildirib hamkorlikni olishim kerak. Tezroq hamkorlikni olganimdan keyin sizlarga har bir soatda 99 lik promokodlardan berishni boshlayman. Shuning uchun menga nima qilish kerak? Поддержка qilish kerak. Поддержка qilish uchun nima qilish kerak? Mani videoyimga like bosib, kanalimga obuna bo'lish kerak. И keyin Telegram kanalimga o'tib olsanglar, u Telegram kanalim sizlarga shunaqa foyda beradi. Har kuni 99 talik promokodlar. Ana sizlarga maza. Shuning uchun, jigarlar, mani Telegram kanalimga o'tib qo'yinglar. Qani tezroq open case boshlaymiz. Bu videoni 16 da boshlagan bo'lsam, shunda 26 da tugatishim kerak. 10 minut mana shu 356 balans bilan ushlab turishim kerak. Ana unda ketdik. Mana shu keysdan ochib ko'ramiz. La'nat keyslar, la'nat. Harom keysda bu, harom. O bermaydi bular. Jigarlar, sizlarga qaysi keys sotish taklif qilaman. Buni boshida turgan 59 lik bilan 99 talik keys sizlarga нормальный beradi. И pastiga 99 talik, 129 talik, 199 talik keyslar sizlarga yaxshi beradi. Men faqat o'shalardan foyda ko'rib chiqib ketaman. Faqat o'shalardan foyda ko'rib, qolganlar minus beradi. Futbolchilarni sizlarga umuman tavsiya qilmayman. Shuning uchun o'zimizni mayda keyslardan ochirishimiz kerak. Xo'sh, bu menimcha нормальный narsa. Нормальный narsasi yo'q, umuman hech qaysi bir keysi нормальный narsasi yo'q. Shu 356 bilan comeback qilib ketishimiz kerak. Xo'sh, mana shu keysdan ochib ko'ramiz buni. Mana shu keysdan ochamiz. Mana shu qarasam sal yopiqroq kiyingan ekan. Ani bu qancha beradi? Bu nechi bu? Nechi? 129. Плюс минус 10 ta. Minus 10 ta, плюс 0 ta. Xo'sh. Taktika qilamiz. Mana shu 5 talikdan bitta ochamiz. Bizga minus beradi. Помощник minus beradi. Keyin sal kattaroq keysga o'tib, katta keys ochamiz. Bu keys bizga keyin nima beradi? Плюс beradi. Xo'sh. Ha, billa. Endi kattaroq keysga o'tiramiz. Mana shu 129 talikdan ochamiz. Yuqori xatga. Keyin mana shu perchatka pichoqlardan bom bom etib berib yuborsa, shundoq minusni olib chiqib ketardi. Voy billa. Рисковать qilish kerak emas. Lekin bizga farqi yo'q. Risk, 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 faqat risk. Risk qilmasang bu dunyoda itarar seni bu dunyoda. Xo'sh, ochamiz mana shu keysni. Nima bo'lsa bu? 129 ga ochdik. Qani плюс beramikan, minus beramikan? Voy, блядь, bu nechi? Voy. Voy. Biluvdim demak. Ko'nglim sezuvdi mana shu keysni ochma, ochma degandim. Jigarlar, bu obunachimiz akkaunti. O'zim balansim qolmaganligi uchun obunachim akkaunt berdi. Men mana shuni oling. Mana shunda video qiling. Qani nechi bu? 130mi? 131. Yaxshi, yaxshi. Yana ochamiz shu keysdan. Shu keys judayam manni beryapti. Qani, yaxshi, 62, yaxshi. Jigarlar, o'zi keyslarni ochaverib, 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 ochaverib chiqib, hammasini nechishini, nechi berishini bilib olganman. 43, voy, bir plyus, зато minus emas, plyus. Xo'sh. AWP 27, bu minus, bu minus. Yana bitta ketdi. Bermasa, MKlardan ber. Voy, bu nechi? Bu вообще minusmi? Bu 20 ta minus bor o'zi ham. Keysdan chiqib suramiz. 1 3964. Jigarlar, bu pasni ham ko'tarib beraman. Bu pas tegmayman, bu bratnikiga tegmayman, просто bu pasni ko'tarib beraman. Manga 414 balansda topshirganlar bu akkauntni. Man bilmayman, yo'q, oqamiz, yo'q, qolamiz. Oqsangiz ham mayli deganlar. Xo'sh, mana shu 105likni ochamiz. Mana shu 105lik bizga nima beradi? Нормальный narsalar bor, yaxshi keys, нормальный. Qani, ochamiz. Ko'p boru, mana shu eng pastdagi наклейка larni ko'p beryapti. Мифический наклейка lar bor, o'shandan ko'p beryapti. Ochamiz mana shu keysni. 4813ta. Voh, блядь, tushib qolsa, tushib qolsa ketdik. Xo'sh, qani, nima berar ekan bizaga? Ber, bundoq нормальный narsa ber, kattaroq narsa ber. Voy, бля, bu yedirdimi? Va yedirdi. Bizga 80, 90taga yedirdi, ровно 90taga yedirdi. Chiqoq bilan bildirib, ko't bildirib, shunaqa ham ko't bo'lasanmi? Bermaysanmi? Ma, video olayotgan ekansan, oxirida comeback qilib yubor. Bo'pti, mayli, hozir bermasang ham oxirida ber, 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 oxirida ber. Ana, necha bu? Ha, bu 10 bu. Chichqoq, 10 ta bo'lsa, 19 ta minus. Necha bu? Sakkizmi bu? Yettimi? Sakkiz. Jigarlar, yodlab olganimni qaranglar. 1347. Bu nechi, 10mi? 10. Bilaman deyman, bilaman, chunki oldin faqat mashki sochardim, balansim yo'q payt faqat mashki sochardim. Hozir unaqa emas, xudoga shukur, balans bor, hamma narsa bor. Balansim yo'q bo'lsa, obunachilarga aytaman, obunachilar yo'q deyishmasdan, yo'q, bermayman deyishmayaptida. Men aka, video oling, men o'sha mana shu akkaunt egasiga rahmat deb qolaman, manga akkauntlarimni ishonib topshirganlari uchun. Qani, ketdik. Mana, nima beradi? Voy, voy, o't. O'tmadi 100%. Nechi bu? 21. Chichivardi, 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 aniq chichivardi. Блядь, oxirgi balans. Mana shu ko'proq, mana shu 59talik menga норм berardi. Qani, yana bitta sinab ko'ramiz. Uning nima berar ekan? Ketdik, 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 ketdik. Qani, necha beradi, necha? Voy, AWP 24, 21 ekan. Yana bitta ketdik. Voy, necha bu? Kattami? 31. Voy, блядь. Chichivoryapti bildirib. 40. Eh, блядь. Jigarlar, balans qaranglar, 58. O'yinlar bo'lmaydi. O'yinlar bo'lmaydi. Jigarlar, shu 49talikni ochamiz. Hammanglarga xayr, joninglar sog' bo'lsin, umringlar uzoq bo'lsin. Mani videoyimga like bosib, obuna bo'lganlarga kattakon rahmat. Xo'sh, necha? Voy man, voy jigarlar, man nima deb boshidan beri nima deb kelyapman? U mana shuni plyusga olib chiqaman dedimmi, dedim. Mana shu aytganim bo'ldi, plyusga chiqdi. Ha, xayr, hammanglarga rahmat.